Ikkitasi bitta orada bo'lgan котёл keldi. Ya'ni bu degani bizada Western brendi ham, Western brendidan ikkitasi bitta orada degani, bu котёл lar ham propan, ham oddiy uydagi metan quruq gaz ishlaydi. Deyarli ikki xil gaz ishlaydi. O'zi hamma котёл propan ishlatsa qilsa bo'ladi, faqat ularni ichini ochib, жук larini alishtirish kerak. Bunda shart emas. Shundoq metanni yechib, o'may qolsa uyda propan taqib, ballon taqib qo'yasiz, настройка sidan unga o'tkazasiz, bo'ldi. Shunaqa aqlli ishlanganki, котёл o'ta sifatli va aqlli ishlangan. И yaxshi tarafida kafolati bunda 2 yil, servis o'zi kelib, qo'shib, o'rgatib, регулировка qilib beradi bepulga. Servis O'zbekiston bo'ylab hamma viloyatda qo'yilgan, 24 dan 30 gacha размер lari bor. Ikki xil modelni farqini tushuntirib beraman. Bu modelimiz ichi латунный, oddiy suvligi, mana bu sho'r suv uchun qilingan ichki qismlari. Cho'chimasdan okalar, suvli sho'r bo'lsa, bu model tavsiya qilamiz. И gaz ham, suv ham tanlamaydi, xudo xohlasa. Telefon qilsanglar, ma'lumot beramiz.